Keyingi yillarda yurtimizda boshqa sohalar qatori sport tizimini rivojlantirish, sportsevarlar uchun zamonaviy sharoitlarni yaratib berish, mashg'ulotlarga malakali murabbiylarni jalb etish va pirovard natijada xalqaro nufuzli musobaqalarda mamlakatimiz xazinasiga yuqori probali medallarni olib kelish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayni paytda Farg'ona viloyatida ham ushbu jarayonga jiddiy yondashilib, yoshlar siyosati va sport boshqarmasi tasarrufidagi ta'lim muassasalarining moddiy texnika bazasi yaxshilanib, yoshlar uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Qolaversa, sport mashg'ulotlari yetarli malakaga ega bo'lgan ustoz murabbiylar tomonidan olib borilayotgani yutuqlar salmog'ini ortirishga xizmat qilyapti. Farg'ona Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazining Taekwondo WT yo'nalishi murabbiyi Abduvohid Rahimov ham ana shunday murabbiylardan biri. U bolaligidan sport bilan muntazam shug'ullanib, musobaqalarda erishgan yaxshi natijalari bilan xalqaro mutaxassislarning e'tiborini tortgan. Yillar davomida to'plagan boy tajriba asli esa bugun shogirdlari kamolot yo'lida sarf etmoqda. Men 10 yoshimdan beri taekwondo va sport turi bilan shug'ullanib kelaman. Murabbiyim Umatqul aka Jo'rayev, Bobur aka Qo'ziyev qo'l ostida shug'ullanganman. Ko'plab respublika chempionatlarida, jahon chempionatida ishtirok etganman. Olimpiya zaxira sport kollejiga murabbiy bo'lib ishga kirdim va ko'plab sportchilarni tarbiya qildik. Respublika chempionatlarida sovrinli o'rinlarni oldik. Respublika o'smirlar terma jamoasiga katta murabbiy etib saylandim. Nankinda bo'lib o'tgan o'smirlar o'rtasida Osiyo o'yinlarida Dinara Mamatova Ibragimova va Qurilboyev G'anijon 3-chi o'rinni olishdi, ikkalari ham bronza medal qo'lga kiritishdi. Xitoy Taypeyda jahon chempionati va 2-chi yoshlar olimpiadasiga yo'llanma beruvchi musobaqa bo'lib o'tdi. Jahon chempionatida Xigay Valentin 3-chi o'rinni, ya'ni bronzani qo'lga kiritdi va Umida Abdullayeva Nankin olimpiadasiga yo'llanma beruvchi turnirda oltin medali bilan yakunladi va olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritdik. Mashg'ulotlarda faol qatnashayotgan sportchi qachonki ruhiy jihatdan ustun bo'lib, ustozining berayotgan foydali maslahatlari va aniq ko'rsatmalariga qat'iy amal qilsagina ko'zlagan maqsadiga erisha oladi. Shu boisdan Abduvohid Rahimov yosh taekvondochilar bilan alohida ishlashga odatlangan. Sportchining qobiliyatiga berilayotgan topshiriqlarni qay tarzda o'zlashtirishiga qarab vazifalar beradi. Bu tajriba avvalo respublika terma jamoasi katta murabbiy sifatida faoliyat ko'rsatganida ham unga juda qo'l kelgan. 2017 yildagi Nankinda o'tkazilgan Osiyo chempionatida sportchilarimizning yuqori natijalarini qayd etishlarida Abduvohid Rahimovning qo'llagan o'ziga xos uslublari yutuqlar salmog'ining ortishiga xizmat qilgandi. 2017 yil biz oldimizda Osiyo chempionati turganida biz uchun juda ham omadli keldi. Birinchi o'smirlar o'rtasida oltin medalni Ochil va Zuhra qo'lga kiritdi. Iordaniyalik raqibini yutdi. Ushbu musobaqada bitta oltin, ikkita kumush, to'rtta bronza bilan tugatdik. Hozirda Farg'ona Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida ish faoliyatini yana davom ettirdim. Betta murabbiylar bilan jamoa bo'lib ishlayapmiz. Bu yil biz uchun juda omadli yil bo'ldi. Muxtorov Ahadjon jahon chempionatining oltin medalini qo'lga kiritdi. Livanda bo'lib o'tgan musobaqada Muhammadjon Adhamov sportchimiz Osiyo chempionatining kumush medalini qo'lga kiritdi. Bu natijaga erishishimizda yoshlar siyosati va sport boshqarmasi, Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazi, Farg'ona taekvondo federatsiyasi bizga juda ham katta yordam beryapti. Biz ishontirib aytamiz, kelgusida bizni sportchilarimiz orasida olimpiada ishtirokchilari, olimpiada chempionlari chiqadi. Taekwondo WT sport turi boshqa yo'nalishlar kabi avvalo insondan katta iroda, kuchli ruhiy va jismoniy tayyorgarlikni talab etadi. Shu boisdan sportchilar har bir usul va texnikalar ustida alohida ishlashga odatlanishgan. O'zlariga biriktirilgan vazifalarni mukammal tarzda o'zlashtirib, qoyilmaqom qilib bajarishga harakat qilishadi. Hozirda yosh avlodni jahon arenalarida salmoqli natijalarni qo'lga kiritishda o'g'il-qizlar uchun yaratib berilayotgan zarur sharoitlar alohida ahamiyat kasb etmoqda. 5 yildan beri shug'ullanib kelaman. Shu 5 yil ichida 2 karra O'zbekiston chempioni bo'ldim. 2022 yilda bo'lgan O'zbekiston chempionatida 1-chi o'rinni olib, O'zbekiston terma jamoasiga kirdim va Livanda bo'ladigan Osiyo chempionatiga yo'llanma oldim. 2023 yilda bo'lgan avgustda bo'lgan Osiyo chempionatiga bordik va kumush medalni qo'lga kiritdim. Trenerim Rahimov Abduvohid aka bunga katta ko'mak berdi. Maqsadlarim, xudo xohlasa, kattalar o'rtasida O'zbekiston chempioni bo'lib,
yana ham nufuzli Grand Prix'larga chiqish va eng katta maqsadim Olimpiada chempioni bo'lish. Farg'ona Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazining Taekwondo WT bo'limida yaxshigina murabbiylar jamoasi shakllangan. Hozirda Abduvohid Rahimovga iqtidorli trener Abdurahmon Jumaboyev yaqindan yordam berib kelmoqda. Farg'ona viloyatining Qo'shtepa tumanida tug'ilib, sport orqali yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lgan Abdurahmon hozirda taniqli murabbiylar safidan joy oldi. Maktab davrimdan boshlangan bu sport turi bilan muntazam shug'ullanib kelib, ustozlarimdan kerakli bilimlerde alıp, müsabakalarda yaxşı nəticələrdə körsətib, ustozlarımızdan sport turunu, sır-sıravatlarını mükemmel uğrayanıb, müsabakalarda qatnaşdı başladık, katta müsabakalarda çıxışdı başladık. Bu davamıda Respublika miqyasidagi müsabakalarda yaxşı nəticələr körsətdik. Murabbiyning baxti shogirdlar kamolida deya bejizga aytishmaydi. Ha, chindan ham bugun chempionlarni tarbiyalashda yetakchilar safida borayotgan markaz murabbiylari o'zlarini ana shunday baxtli insonlar qatorida ko'rishmoqda. Farg'onalik sportchilarning respublika va xalqaro musobaqalarda g'oliblik shohsupalaridan joy olib kelayotganliklari murabbiylarning mehnatlari zoya ketmayotganini amalda ko'rsatib turibdi. Qolaversa, bugun jahon va Osiyo musobaqalarida salmoqli yutuqlarni qo'lga kiritib kelayotgan chempion yoshlar boshqa tengdoshlariga o'rnak bo'lishmoqda. Shogirdlarimiz mana shu kungacha bir necha bor respublika chempionlari Osiyo jahon chempionlari chiqishga mana muvaffaq bo'ldik. Albatta bu bizga berilayotgan imkoniyatdan foydalanish deb bilaman. Misol, har bitta insonga hayotda imkoniyat beriladi. Sportchilarimizdan berilgan imkoniyatdan juda unumli foydalangan holatda yaxshi natijalarni ko'rsatishyapti. Bugungi murabbiylarga endi sharoitlar, mana muhtasham binolar, jihozlar bilan ta'minlangan zallar, biz murabbiylarni qo'llab-quvvatlanishi shu iqtidorli sportchilarni yanada ko'proq chiqishiga dalda bo'lyapti. Inson avvalo sportning qaysi turi bilan shug'ullanmasin, sport doimo irodani mustahkamlashga, jismoniy madaniyat, ruhiy chiniqishni shakllantirishga xizmat qilishini dildan his etadi va sportning o'ziga bergan ulkan imkoniyatlardan samarali foydalanishga harakat qiladi. Qachonki murabbiy uchun munosib sharoitlar yaratib berilsa, trener va sportchilar tinmay izlansa, yangi ko'nikmalar yordamida mahoratini oshirsa, u albatta ko'zlagan cho'qqilarni zabt etishi mumkin. Abdurahmon Jumaboyev ham faoliyati davomida ana shu oltin qoidalarga amal qilib, o'tayotgan dars mashg'ulotlarini birini ikkinchisiga o'xshatmaydi. Har gal yangi uslublar orqali sportchilarni band qilishga, ularning bilimlarini oshirishga harakat qiladi. Bu esa yildan yilga chempionlar sonining ortishiga xizmat qilmoqda. Murabbiylik kasbi o'ziga yarasha katta mas'uliyatni zimmasiga oladi. Endi zalga kirib kelishdan boshlanadi. Bolalarning kayfiyatiga qarab ish qilishingiz kerak. O'zingizning kayfiyatingiz yo'q bo'lgan taqdirda ham bolalarga bilintirmaslikka harakat qiling. Masalan, kunda bir yangilik olib kelishingiz kerak. Bir xillik bo'lmaydi. Sportchi haligi xullas zaldan bezillab qolmaslik kerak-da. Shuning uchun biz oldin sportchilik davrida bunaqa og'irligini his qilmagan ekanmiz, o'zimizni darajamizni o'ylayotgan ekanmiz. Endi murabbiylik faoliyatida juda katta mas'uliyat talab qiladi. Rejalarimiz bu qo'shni davlatlardagi musobaqalarga ko'proq qatnashish, turnirlarga qatnashish, bolalarning o'z tajribasini ko'proq oshirish maqsadimiz bor. Olimpiya o'yinlariga munosib nomzodlarni tayyorlash. Bir so'z bilan aytganda, yurtimizda sport murabbiylariga yaratib berilayotgan zarur sharoitlar ularni xursand qilib, katta mas'uliyat ham yuklamoqda. Ularning niyatlari mamlakatimiz yoshlarining imkoniyat darajalarini kengaytirib, xalqaro musobaqalarda salmoqli natijalarni qayd etadigan vatanparvar yoshlarni kamol toptirish. Biz kelgusida ham farg'onalik murabbiy Abduvohid Rahimov va Abdurahmon Jumaboyevlar tarbiyalayotgan shogirdlar orasidan Olimpiada o'yinlari g'oliblari yetishib chiqishiga ishonamiz.